Assalomu alaykum. Bizning navbatdagi sayohatimiz Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida joylashgan Langar Dara Sharsharasiga bo'ldi. Yo'lning o'zi boshidan boshlab boshqa olamga kirgandek his qildiradi. Biz mashinada sekin yuqoriga ko'tarilganda atrof asta-sekin o'zgarib, keng tekisliklar o'rnini tor va egri-bugri qishloq yo'llari egallay boshlaydi. Aynan mana shu yo'llar Langar Daraning asl ruhini ko'rsatadi. Sokinlik, oddiylik va tabiiylik. Tor yo'llardan o'tarkanmiz, ikki tomonda qadimiy uylar, bog'lar va tog' etaklarida yashovchi odamlarning hayoti ko'z oldimizda jonlanadi. Bu yerda qadimiy va zamonaviy uylarning uyg'unlashib ketishi, bir-biri bilan aralashib ketishi, hozirda o'sha qadimiy uylarda yangi uylar bilan almashinish jarayonini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda vaqt boshqa tempo oqayotgandek, shoshilish yo'q, shovqin yo'q, faqat tabiat ovozi. Yozdirasiz. Yozlamalari mana dachaga kelganmiz. Shu dachamida. Hozir dacha bularga nimadir quribdi-da. Suvlar chiqib turishini. Mashinlar bor edi. Yonboshga bitta xatin chalasiz. Yonboshga olib ketiring. Bitta yonboshga. Yana pasaytiring. Pasaytirib qo'ying uni. Oyna.
Hozir 2 yapalım. Şu bizde boş dediğimiz bu kışlağımız turist güzeli, turist güzeli. Hani benim yok varsa, hani benim tam pasına kıvırma, benim bir yanı turist güzeli. Havuzda pasına gibi. Başta mantıqxonaga Ya mantıklı yakka pasga belge var. ana boyagi o'rta xo'ja mahallasini yozib qo'ygan Ulan bu degan sen gece. Ulan bu ben sen gebe ulan bu. Türbamız var mı köprü? ha Hani şu köprüden bir yakın turist güzeli. odam ko'p ekan. Mana şeriga to'xtaysan. Mana shuna shahar turist güzel. Mana bu Ulanbo degan avtonomga shehar. Ulanbo ostanovkasi. Ana shunday. Qo'llab-quvvatlab hazrat Langar ota o'g'lon yo'lini qo'llab-quvvatlab ishingga omading, sog'lik, salomatlik bersin, farzandlaring huzur halovatini ko'rib qo'shganingga qo'shsin. Alloh oxiringga. Salom alaykum. Ana shunday.
8 yildan boshlab aholi bo'lmagan. Hamma ko'chib har yoqqa ketgan. 18dan keyin asta-asta ochasi tugab, sal to'xtagan kelavergan buloq suvga tomon. Chorvasidan kelgan birov boshqasidan biza otabam tuxumasidan kelgan, kelkishidan. Mana shunga qolib nonni bergan, barmoq go'shtini bergan. Ana shu Ustasi Arabistondan kelgan dedi. Ana shu qilib nima qilgan. Agar otamiz endi biz eshitimiz, bilishimiz bo'yicha 465-yil, 66-yil hozir normal qilib yashasaman, hamma narsa hech narsada kamchiligi bo'lmaydi degan. Mana shuning uchun har bir insonni hech narsa kamchiligi bo'lmasin. Hammasi sog' bo'lishi. Ayvon.